Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Buni yasagan pogrodchigim. Buni 7 yil oldin yasaganman. Buni birorta texnikani ramasini olib kelib o'rnatilmagan. Bu 7 yil hali chiqazmagandim, endi chiqazyapman. YouTube'da bir chiqazilganda o'zim addeni chiqazmaganman. Polni konteyner temirlardan yasalgan. Ramalari ham, boshqasi ham 4 balon tortadi. 4 xil funksiyada buriladi. Hamma kabinalargacha polni yasalgan. Propan gazda yuradi. Balandligi 3 metr balandlikda ko'taradi. Hozir borti baland zillik ham yuklaydi. Ko'tarish yukki 1 tonna yuk ko'taradi. Polni kavushlargacha yechadi, kavushini yechib boshqa kavush almashtiradi.